Qashqadaryo. Qarshi tuman. Qashqadaryo, Qarshi tumani. Hozirgacha 10 ta hamma bilet o'ynadimda. Man chiqar chiqmas deb ikkita yana bilet olib qo'ydim, to'g'risi. Spark mashinasi muborak bo'lsin sizga. Rahmat. Hammani omadini, hammani omadini bersin. Kim nima niyat qilsa niyatiga yetsin. Uydagilarni hammasini tabriklab qo'ying aka. Mashina muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Poshton qishlog'idanman. Spark mashinasini yutib olgandim. Mana nasib bo'lsa bizga berishyapti, haqiqat aka. O'ynanglar, yutinglar. 17-turidan beri bilet olib o'ynab kelardim. Oxirgi olganimda mana shu ikkita bilet olganimda mana shu mashina sohibi bo'ldik. Yutuq chiqmaganlarga nasib bo'lsa Xudoyim yutuq bersin. Nima deymiz, o'ynanglar, yutinglar. Bu ishonchli ekan o'yin, sherchesni zo'r. Tashkilotchilarga, akalarga, xizmat ko'rsatgan hamma akalarga kattadan katta rahmat. Hurmatli o'rtoqlar, assalomu alaykum. Mana bugungi chiqqan yutuq bilan o'g'limni chin yurakdan tabriklayman. Mana tog'alari, haqiqatan mana shu o'yin rost ekan, mana yutuq. Hozir olib ketyapmiz. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Poshton mahalla fuqarolar yig'inidagi Yangiobod qishlog'i. Xudo hammani ishiga omad bersin. Doim yutuq, zafarlar sizlarga yor bo'lsin. Yunusboy, sizni tabriklaymiz. Sherzod chesni zo'r.